Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Qashqadaryo viloyat Qari shahrida Xorazm baliqlari kelgan. Mana baliqlarning zo'ri. Bu baliqlari shirasi boshqa viloyatlarga qaraganda Tiko bilan Captiva'da, Tiko bilan Malibu'chalik farqi bor. Shularda qanaqa katta farq qiladigan bo'lsa, boshqa viloyatlarga qaraganda mazasini shunchalik katta farqi bo'ladi. Qashqadaryo viloyat Qari shahrida mashina bozori yonida mana shuni Xorazmni olib kelib yo'lga qo'yganmiz. Kimdan kim mana shunaqa shirin baliq yeydigan bo'lsa, bemalol kelib uyga ham olib qo'rtirib olib ketish mumkin, shu yerda o'tirib yesa ham bo'laveradi. Akaxonlar, Qarshida zo'r baliq yeyman deganlar, Xorazm baliqini yeyman deganlar, bemalol kelib shirin baliqlarimizdan bemalol yesangizlar bo'laveradi. Mana 3 kilolik ketadi tozarlarimiz, mana kattalari bor, mana. Mana baliq zo'ri, Qashqadaryoni. Tandir yebirgan yigitlar bu tandirdan emas, mazasi tandirdan kelmasda, uni mana joni bor ekan. Joni bor ekan baliqlarni mana. Mana shirin baliq yeyman deganlarga. Xorazm shirin baliqlarida yeyman deganlarga yarım kilo, 3 kilo chiqadiganlar ham bor mana.